بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله رب العالمين الذي دعا عباده إلى دار السعادة وضمن لأوليائه الحسنى وزيادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فرض على عباده التوحيد والإخلاص العبادة ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أعرف الخلق بربه وأحسنهم له عباده اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه الأئمة السادة وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إمام مسلم ابن حجاج رحمه الله وزلرنين صحيح لرداء قيد حديث الشريف روايات خلاد قال إمام مسلم رحمه الله حدثنا قتيبة ابن سعيد قال حدثنا ليس عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه إمام مسلم أزلرن سند لربلان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه دان قيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل في فلات من الأرض فسمع صوتا في سحابة اسقي حديقة فلان فتنحى ذلك السحاب فافرغ ماءه في حره فاذا شرجه من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله فتتبع الماء فاذا رجل قائم في حديقه يحول الماء بمساحه بمساحته فقال له يا عبد الله ما اسمك قال فلان للاسم الذي سمع في السحابه فقال له يا عبد الله لم تسالني عن اسمي قال اني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول اسق حديقه فلان لاسمك فما تصنع فيها قال اما اذا قلت هذا فاني انظر الى ما يخرج منها فاتصدق بثلثه واكل انا وعيالي ثلثها وارد فيها ثلثه

falonchaning bog'ini borib sug'orgin bulut bulutlar ichidan bir bulut ajralib chiqdi va borib bir toshloq joyga suv ya'ni yomg'ir yog'dirdi toshloqdagi bir ariqcha bir jilg'a o'sha suvni bor busicha bus butunligicha o'z ichiga oldi hamma suvni va bir tarafga oqib ketaverdi u kishi aytadilar men ham suvni izidan boraverdim qarasam boqqa bir kishi bir odam qo'lida ketman suvni boshqaryapti bog'ining u yog'iga bog'ining dam bu yog'iga ochyapti ey ollohni bandasi ismingiz nima deb so'radi shunda mening ismim faloncha dedi bulutlardan eshitgan nomni o'sha odamdan eshitdi demak bulutlarda bo'lgan nido ollohdan farishtalardan bulutlarga bo'lgan amr mana shu odamning bog'ini sug'orish edi shunda odam nima uchun mening nomimni so'rayapsiz deb savol berdi shunda men boyagina bulutlardan sizning nomingizni eshitdim bir kishi bulutga buyruq qildi falonchaning bog'ini borib sug'or dedi sizning nomingizni zikr qildi o'zi siz bu bog'ni qanday ishlatasiz nima qilasiz shunda odam endi mening ishim shunday mening ishimga qarang bog'dan chiqqan mahsulotni uchdan birini sadaqa qilaman miskinlarga beva bechoralarga yo'qsillarga uchdan birini chiqarib sadaqa qilib ehson qilaman uchdan birini esa o'zim ahli oilam bilan iste'mol qilamiz yeymiz ro'zg'orimizga ishlatamiz uchdan birini esa qaytib bir yerga qaytaraman demak qaytib yerning xarajatlariga uning ishloviga sarflayman deb aytdi hazrati rasuli akram sallallohu alayhi vasallam bu hadisi sharifni bizlarga keltiryaptilar toyinki bizlarga bu hadisi sharif dars bo'lsin toyinki bizlarga bir ibrat maktabi bo'lsin bu hadisi sharifdan olinadigan ibratlar bisyor olinadigan katta ibratlardan kim olloh buyurgan ishni qilsa olloh uning ishlarini o'nglab qo'yadi u olloh buyurgan ishlarni qilayotgandi olloh taolo buyurganidek ehsoni infoq qilayotgandi olloh taolo buyurganidek o'ziga ahli ayoliga halol rizqu nasiba keltirayotgandi olloh taolo uning ishini o'nglab qo'ydi keyingisi qul banda inson qo'lidan kelganni olloh uchun ishlatsa olloh barcha narsani unga bo'ysundirib qo'yadi alloh taolo yeru zaminu zamonning mutlaq xoliqi mutlaq parvardigori alloh taolo xohlagan narsasini odam zotiga bo'ysundirib qo'yadi hamma mavjudot ollohni qo'liga xohlasa bo'ysundirib qo'yadi dunyo qonunlari odamlarni boshqaradi ollohni boshqarmaydi olloh taolo xohlaganiga xohlagancha beradi olloh rozi bo'lishligi holida hamisha alloh roziligi yo'lida harakat qilsak alloh taolo bizni rozi qilib qo'yadi bir solih bandasini rozi qilishlik uchun alloh taolo dunyoning barcha qonunlarini kerak bo'lsa kelayotgan qonunlarni o'zgartirib beradi bir bandasini rozi qilishlik uchun payg'ambarlarni rozi qilishlik uchun olloh qanday karomatlar bergan bo'lsa solih bandasini rozi qilishlik uchun ham alloh taolo mana shunday inomu fazillarni qiladi ibrohim alayhissalotu vassalomga alloh taolo olovni salqin yoqimli qildi olov ukishini kuydirmadi ismoil alayhi alayhissalotu vassalom bo'yinlariga pichoq tortilgan paytda ismoilning bo'yinini pichoq kesmadi yunus alayhi alayhissalotu vassalom dahshatli gazanda darranda bo'lgan dunyoning eng katta maxluqi kit ukishini yutganida kitning qornini ukishiga chillaxona qilib qo'ydi Alloh taolo mana shunday qildi xuddi shuningdek solih bu odamga ham bulutni olloh bo'ysundirib qo'ydi bunaqa misollar bisyor bunaqa misollar juda ko'p alloh taolo bir qavmni sug'orishni istasa alloh taolo bir qavmni aziz qilishni istasa ularni ibodatga musharraf qiladi ne'matlarni ularga beraveradi bir qavmni xorlamoqlikni istasa alloh taolo u qavmni ibodatsizlik bilan mubtalo qilib qo'yadi alloh taolo bu yerda bir qavmni ibodatsizligi toatsizligi sababli ularni sinab ularni qurg'oqchilik balosiga griftor qilayotgandi lekin alloh bildi ularni ichida bir solih inson bor bir yaxshi inson bor bulutni o'shaning nomi bilan xosladi maxsus bulutni unga yubordi dinini o'nglagan odamni alloh taolo dunyosini o'nglab qo'ydi keyingi nuqta haqiqiy taniqlilik yerdagi taniqlilik emas osmondagi arsh sohibining nazdidagi taniqlilikdir bir oddiy dehqon bir oddiy ishchi hech kim tanimas lekin arsh sohibi uni taniydi nomi bilan bulutlarga amr qiladi alloh taolo uning nomini zikr qiladi azizlar bir qo'shiqchimi bir sportchimi bir aktyormi birovni nomini aytib chaqirsa sevinib ketadi xursand bo'ladi endi hokimmi vazirmi martabali bir odam chaqirsa boshi ko'klarga yetadi terisiga sig'may ketadi lekin bu bandani banda chaqirishligi bu bandaning bergan bahosi bu banda adashadi ba'zida to'g'ri ish qiladi lekin olloh taolo uning nomini olib chaqirsa alloh nazdida arsh sohibi nazdida uning maqom martabasi bo'lsa eng katta taniqlilik shu eng katta maqomu martaba eng katta daraja mana shu hisoblanadi eng katta daraja eng katta maqom eng katta martaba ollohni ishidan ollohni ibodatidan voz kechib olloh panoh bersin taniqli bo'lishlik bu aslida taniqlilik emas xorlikdir keyingi nuqta qadimda shunday gap yurgan amal bu ishdir ish İş, bu ibodatdir ya'ni amallarimiz ishlarimiz bu ibodatdir to'g'ri ishlarimiz kun bo'yi qiladigan yumushlarimiz bular ibodatdir lekin agar bu ishlar bu yumushlar ollohni haqqidan voz kechishlik bilan bo'lsa bu shaytonga ibodatdir birov soatini qo'ng'irog'ini bomdod namozini o'qish uchun to'g'rilab qo'yadi birov esa ishdan kech qolmaslik uchun har ikkalasi ish lekin birovi ollohni roziligi uchun ikkinchisi o'zi nafsi alloh panoh bersin xohishini roziligi uchun bu ikki ishning farqi yeru osmoncha kimiki o'zim özüm o'zimni rizqlantiraman desa xato qiladi rizq olloh taolodan rizq parvardigori shayton bizlarni shayton bizlarni faqirlik bilan qo'rqitadi lekin alloh taolo esa mag'firat va o'zining fazlini bizlarga va'da qiladi ishlarimiz turmushlarimiz turmushdagi tashvishlarimiz ibodat o'rnida bo'ladi agar ollohni haqqi bilan boshlasak ollohni haqqini bersak alloh taoloni rozi qilsak keyingisi birovni kasbi bilan birovni kori bilan birovning daromadi bilan ibodatda bo'lishlik bu ish bilan mashg'ul bo'lib namozni tark qilishlik farzni tark qilishlik bilan barobar payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar bani odamning eng yaxshi halol taomi mehnat ortidan kelgan taomdir dovud alayhissalotu vassalom mehnat temirchilik qilib kun ko'rardi rizq topardi

yoki mehnat qilguvchining ajri undan balandroqdir hayotning siri muvozanatdadir bugun ibodat qilamanmi yo ishlaymanmi bugun har ikkalasini qilaman kecha ham har ikkalasini qilayotgandim bugun ham har ikkalasini qilaman ham ibodat qilaman ham ishlayman kunim ham ibodat ham ish bilan o'tadi hazrati iso alayhissalotu vassalom halil shahrida duradgorlik qilardilar vaholanki u kishi azm payg'ambarlardan maqomu martabasi baland payg'ambarlardan edilar shuayb alayhissalotu vassalomning qizlari quy boqishardi chunki hazrati shuayb qari yoshlari ancha joyga borib yetgandi muso alayhissalotu vassalomning mahrlari ishlab berish edi muso alayhissalom mahr uchun o'zlari o'n yil mehnat qildilar ana payg'ambarlarning holatlari ular bashariyatning namunalari doalardirlar keyingi nuqta amallarga ishlarga beriladigan mukofot yo jazo amalga muvofiq bo'ladi ibodatga muvofiq savob oladi gunohga muvofiq jazo oladi alloh taolo bu bandani payg'ambar alayhissalotu vassalom tillarida bizlarga keltirdi u o'z yerini ollohning roziligi uchun ishlatib qo'ygandi alloh taolo uning ishlarini o'zi o'nglab qo'ydi alloh taolo bandalarni azoblashni xohlasa ta alloh taolo ularni o'zidan yuz o'girtirib qo'yadi agar olloh uchun molimizni bersak ollohni haqqini molimizda bilsak alloh taolo uni o'stiradi uni undiradi uni o'z panohiga asraydi payg'ambar alayhissalom aytadilar bandaning Mâ moli sadaqa, sadaqa bilan kamaymaydi agar qiyomullaylga tursak taroveh namozlarini o'qisak kechqurunlari namoz o'qisak alloh taolo jismimizga shunaqa quvvat shunaqa imkoniyat shunaqa baquvvatlik beradiki tun bo'yi yotganlarga uncha quvvat bo'lmaydi bu yerda baraka degan bir narsa bor ko'pincha unga qaramaymiz unga e'tibor bermaymiz sahoba ikromlar <laughs> salafu solihlar <laughs> yaxshilarimiz qancha emas barakot orqasidan <laughs> yugurganlar qanchadan qancha mollik imkoniyatlik puldor odamlar borlarki qalblari hamisha mollari kamligidan shikoyatda qalblari hamisha tor hayotlarining mazmuni lazzati yo'q qanchadan qancha odamlar bor haloldan rizq topadilar halolga sarflaydilar qalblarida xotirjamlik hayotlarida farovonlik bor umar roziyallohu tala ta anhu aytadilar men olloh taolodan rizqimni kami bo'l bo'lishini so'ramayman lekin alloh taolodan baraka so'rayman chunki rizqimning taqsimoti bo'lib bo'lgan barakasini so'rayman kam bo'lsa ham ko'p bo'lsa ham alloh taolo barakoti bilan berishligini ollohdan so'rayman deb hazrati umar roziyallohu anhu aytadilar bugungi fazilatli kunlarda turibmiz ramazoniy soatlarda turibmiz alloh subhanau va taolodan baraka so'raydigan parvardigori olamdan yaxshiliklar so'raydigan kunda turibmiz parvardigori olamdan so'raylik bu hadislarni eshitib ilohi parvardigor molimizni umrimizni vaqtimizni o'zi rozi bo'ladigandek taqsimlamog'imizni o'zi rozi bo'ladigandek taqsimlamog'imizni nasib aylasin ilohiy parvardigor barchalarimizdan o'zi rozi bo'lsin parvardigor olam mollarimizni aqllarimizni ilmlarimizni imkoniyatlarimizni to'g'ri yo'naltiradigan darajadagi ilhomni alloh bizga nasib qilsin mohiy sharifi ramazonda ro'za tutib alloh taoloni farzlarini qilyapmiz iloho ramazoniy ramazoniyemas rabboniy bo'lmog'imizni barcha oylarda alloh taoloni farz va vojibotlarini mukammal ado etmog'imizni alloh nasibu muyassar aylasin bu bir oddiy dehqon uning nomini olloh ala iiinda zikr qildi iloho bizlarni ham parvardigor nomlarimiz dunyoyu oxiratda olloh farishtalar olloh rozi bo'ladigan solih bandalar nazdida ma'lum mashhur bo'lmog'ini nasibu muyassar aylasin amallarimizni xolis ibodatlarimizni maqbul aylasin جمعلار مبارك بلسن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.